O'zimcha zerikib ketdim, misha bahm olsammikin deb, hali mishalar sotiladigan gruppasiga kiribman. Qo'ydan qimmat mishalar bor ekan. Buni otasi британский bir narsa, ayasi шотландский bir narsa deydi. Bu xuddi ikkosini nikohi bo'lganda aytib beradi. Buni o'zi ham британский bir bola deb beradi. Nima bo'libdi британский bir bola bo'lsa? Britaniyaga без viza kira oladimi? Yo, men uni bolasiman degan dokument qilsam, Britaniya pasport olaman. Nechi pul desam, 450 dollar deydi. 450 dollar. Aka dedim, menga oddiy misha bera oling, etik kiygan misha shart emas dedim. Miau desa bo'ldi, bu ajjari gujju deyish shart emas desam, uka, siz olmay qoling, buni kaprizini ko'tara olmaysiz, har oy veterinarga olib borish kerak. Чё-то siz chichqon ushamasa ovqat bermayman deydigan odamga o'xshaysiz deydi. 450 dollarga olaman ekan, u chichqon ushamaydi ekan u. Men qishlog'imdan o'g'ri misha ushlab kelaman, 450 dollarga u bitta sassiga bersam, butun Toshkentda chichqon kalamushlarini qirib yuboradi. 450 dollar, ey, 450 dollar не только chichqon, u kiyik ushlab kelish kerak menga, tushunyapsizmi? Veterinar har oy deydi. Nima, sizlar 450 dollarga sahara borib misha sotyapsizlar menga? Yo давление si bormi, yo tishiga брекет qo'ydirish kerakmi uni? Qanday har